Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Stage kanali. Va nihoyat Xiaomi kompaniyasi Redmi Note 9T va Redmi 9T smartfonlarini taqdim qildi. Bugungi videoda ushbu ikkala modelning texnik xususiyatlari va narxlari haqida ma'lumot beramiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Redmi Note 9T aslida butkul yangi qurilma emas, balki noyabrda Xitoyda taqdim qilingan hamyonbop Redmi Note 9 5G modelining global versiyasidir. Uning elektron yuragi 5-avlod uyali aloqa tarmog'ini qo'llovchi MediaTek Dimensity 800U protsessoridir. Gadjetning korpusi o'lchami tomonlari 161/96 ga 77/25, qalinligi 9 mm ni tashkil etadi. Vazni esa 199 grammga teng. Kompaniyaning stereodinamiklar, standart quloqchin tirqishi, zamonaviy USB-C porti bilan ta'minlangan. Bu smartfonning ekran diagonaliga 6.53 dyuymlik, tasvir aniqligi Full HD+ formatida. Redmi Note 9T tezkor xotirasi 4 GB lik, doimiy xotirasi esa 64 va 128 GB lik variantlarda taklif etiladi. Akkumulyatorning tok sig'imi 5000 mAh bo'lib, 18 wattlik tezkor quvvatlana oladi. Redmi Note 9T bosh kamerasi 3 ta datchikni o'z ichiga oladi. Ulardan birinchisi 48 megapikselli, diafragmasi 1.79 bo'lgan 6 unsurli obyektiv. Ikkinchisi 2 megapikselli makro hamda 2 megapikselli sahna chuqurligi sensorlaridir. Xiaomi bu mahsulotni binafsha rang va qora tusli korpuslarda 64 GB ligini 230 euro, 128 GB ligini 270 euro narxida taklif etadi. Birinchi partiya xaridorlariga esa chegirma berilmoqda. Ular smartfonni tegishlicha 200 yoki 250 euroga olishlari mumkin. Redmi 9T modeliga kelsak, u Snapdragon 662 bazasida ishlaydi, ya'ni 5G tarmog'ini qo'llab-quvvatlamaydi. Bu ham yangi model emas, balki oldin chiqqan smartfonning global bozor uchun rebranding qilingan versiyasidir. Redmi brendi noyabrning oxirida Xitoyda Redmi Note 9 4G modelini taqdim qilgan bo'lib, keyinroq shu modelni ayrim o'zgarishlar bilan Redmi 9 Power rusumli smartfon sifatida Hindistonda namoyish etgan edi. Bulardan sal oldinroq u Poco yoki Pocophone brendi ostida Poco M3 nomli smartfonni ham taqdim etgan va Ispaniyada namoyish etilgan Redmi 9T ham shularning global bozorga mo'ljallangan klonidir. Bu device diagonaliga 6.53 dyuymlik Full HD+ formatdagi displey bilan jihozlangan. Redmi 9T modelining asosiy afzalligi 6000 mAh akkumulyatoridir. U 18 wattlik tezkor quvvatlanishdan tashqari, boshqa gadjetlarga ham quvvat uzatishga qodir. Redmi 9T bosh kamerasi ham Redmi Note 9T modelidagi kabi selfie uchun esa 8 megapiksellik sensor ko'zda tutilgan. Ushbu arzon smartfonning korpus o'lchami tomonlari o'zaro 162/77/3, qalinligi 9.6 mm bo'lib, 198 gram tosh bosadi. Unda ikkita SIM karta uyachasidan tashqari microSD karta uchun alohida slot mavjud. Shuningdek, qurilmaning infraqizil porti uni turli maishiy texnik jihozlar uchun pul sifatida qo'llash imkonini beradi. Redmi 9T ko'k, zarg'aldoq, kulrang va yashil tusli korpuslarda sotuvga chiqadi. Uning tezkor ichki xotirasi 464 GB lik varianti uchun 160 euro, 128 GB ligi uchun esa 180 euro miqdorida narx belgilangan. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.